Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili Odiljon Murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugun Telegram ijtimoiy tarmog'imizga tashlangan grammatik testimizni birgalikda tahlilini ko'rib chiqamiz. Faqat grammatika qismini, matnli qismni esa 15 ta like bosilgandan so'ng videoga joylashtirishim mumkin. Bugungi DTM darajasidagi 6-chi testimiz tahlilini demak boshlaymiz. Birinchi testga e'tibor qiladigan bo'lsak, e'tiborimiz tortadigan narsa tag is with degan so'z. Tag is with, along with, accompanied by kabi ekstra ma'lumot beruvchi bog'lovchilar ingliz tilida mavjud bo'lib, ikki otni bir-biriga bog'lashda xizmat qiladi. Ve bir-biriga bog'lashga xizmat qilganda ulardan olingan otga qarab fe'l tanlanishi kerak deb ismni olish bu paytda xato. Bu qoidadan sal mustasnoli jihati mavjud, ya'ni ay olmoshi testda berilgan, shu sababli ay bo'lgandan keyin ko'plik fe'l tanlanadi. Shu boisdan testning to'g'ri javobini C are deb aytishimiz mumkin. Ya'ni my father takes away I are at home tarzida testing javobi to'g'ri qilib belgilanadi. Qolgan holatlarning barchasi, ya'ni I bo'lmagan holatda takes away, along with, accompanied by kabi ekstra ma'lumot beruvchi bog'lovchilarning oldin kelgan otga qarab fe'l tanlaymiz. Agar ayni o'rinda he bo'lganda bu to'g'ri variant is bo'lar, ko'plik ot bo'lganda my father'ga qarab isni belgilagan bo'lardik. Ikkinchi savolga qaraydigan bo'lsak, ifli gaplar ekan. Ifli gaplarni ko'rinishdan uchinchi turi nazar tutilyapti. Buni asosan grammatikasi tarjima orqali chiqarsa bo'ladi. Hozir birgalikda, ya'ni ifli gaplari bu turida tarjimada qanday bo'ladi? Gan edi, yo'q, qilganida bo'lgan bo'lardi tarzida tarjima qilinadi. Shu qolipga mos tushadigan gaplarni birma-bir variantga qo'yib tarjima chiqamiz. Mos tushganini birgalikda olamiz. Demak, birinchi A variant. Agar men ingliz tilini o'rganmaganimda edi, bu kitobni o'qigan bo'lardim. Sezilib turibdiki, ingliz tilini o'rganmaganimda edi deganda ingliz tilini o'rgangan, lekin bu kitobni o'qigan bo'lardim, o'qimagan. Ingliz tilini bilib turib o'qimagan bo'la, bu ma'noga sal g'alizroq bo'lmoqda. Shu sababli bu variantni olib tashlaymiz bir to'la. Ikkinchi B variantni ko'ramiz. Agar ingliz tilini o'rganganimda edi, men bu kitobni o'qigan bo'lardim. Bu to'g'riroq kelyapti. Ingliz tilini o'rganmagan va kitobni o'qiy olmagan deb tushunishimiz mumkin. B variant tura tursin. C variantga qaraydigan bo'lsak, agar ingliz tilini o'rganganimda edi, men bu kitobni o'qimagan bo'lardim. Bu ham ma'noni buzib yuboradi, shuning uchun C variantni ham olib tashlaymiz. D variant esa grammatik jihatdan xato. Read degan shakl o'zi yo'q, bo'lsa read fe'lining fe'l uchi ham fe'l ikkisi ham o'zi bilan yasaladi. Demak, to'g'ri javob B varianti ikkinchisi. Uchinchi savolda rasm berilgan ekan. Rasmdan ko'rinib turibdiki, ya'ni 1999 ingliz tilida 1988 deb atalsa, 1777 1777 deb atalsa, 1111 qanday ataladi deb savol berilgan. Buni asosan ingliz tilida aytish holati ikki xil holatda aytish mumkin. Ya'ni birinchi holati 1111 deb aytish mumkin. Ikkinchi holati 11-11 tarzda aytiladi, ya'ni 11-11. Shu qoidaga mos kelayotgan variantni birgalikda izlaymiz. Demak, A variantda 11-11 ekan, bu mutlaqo xato variant. 1111 deysam xato, 11011 bo'lib qolgan B variantda, shuning uchun bu variant chiqib ketadi. C variantda 1011 bo'lib qolgan, 1011 bo'lib qolgan, bu ham xato. 11-11 degan variant tanlaymiz, D variant edi bu to'g'ri javob ham D. 4-chi savolda mana 3 degan so'zga qarashimiz kerak. Asosan bilasiz, ingliz tilida sonlar kelgandan keyin unga tegishli bo'lgan ot ko'plikda kelishi kerak. Demak, biya bo'lmaydi. Bo'lsa, biyaga s kerak, chiqib ketadi. Wolf, wolves bo'lish kerak, chiqib ketadi. Lion, lions bo'lish kerak, d ham chiqib ketadi. Bitta elk degan variant qoladi. Elk bug'ini qandaydir bir turi bo'lib, birlik ham, ko'plik ham o'zgarmaydi. Ya'ni ana ingliz tilidagi sheep, sheep tarzida yasalganda elk, elk tarsa ko'pligi yasalar. Shu sababli testimiz to'g'ri javobi B variant. Bu yerda hech qanaqa so'z o'yini ketgani yo'q. Faqat grammatik jihatdan ko'plikni farqiga borgan holatda topsa bo'lardi. 5-chi holat. 5-chida artikl tanlash kerak. Artikl bilasiz, otga qarab tanlanadi.
Hot air degan so'z, ya'ni me tarjimasi adashmasam merosxo'r edi. Lekin boshdagi h talaffuz qilinmaganligi sababli unli tovush bilan so'z boshlanyapti deb n degan artiklni qo'yamiz. Bu yerda n qo'yib qo'yish xato, boisi talaffuzda unli tovush bilan boshlanmoqda. Shu sababli b variant. 6-chi savol. I don't know if ko'pchilik mana if gap ekan deydigan birinchi qism simple ekan deb ikkinchi qismni ham simple qo'yib comes deb belgilab qo'yish holati mavjud. Boisi bu yerda unaqa holat ketgani yo'q, ya'ni men bilmayman, ishonchim komil emaski degandan keyingi if keladimi farqi yo'q. Bulardan keyin doim future simple zamoni kelishi kerak. Boisi men uni qachon uni kelish kelmasligini bilmayman deb tarjima qilaman. 6-chi variantimizni savolning to'g'ri javobi B variant welcome bo'ladi. Uni kelish kelmasligini bilmayman bo'ladi. Ya'ni endi kamiz qo'ysak bu mutlaqo xato bo'ladi. 7-chi savolga qaraymiz. 7-chi savolda be careful don't hurt bo'lyapti. Demak buyruq gap ekan. Buyruq gapda bilasiz, har doim buyruq gapda, ya'ni buyurish ikkinchi shaxsga qaratiladi. İkinci shaxs birlikligini ifodalab kelmoqda. Agar ikki kishiga buyurganda bu yourself bo'lar, lekin bu yerda shaxsga ishora qilingan joy yo'q. Shu sababli A varianti to'g'ri deb belgilaymiz. D variantda chiziqcha xatolikning sababi hurtdan keyin o'ziga olmasi ishlatiladi. Faqat o'ziga olmasi ishlatilmayotgan dress, wash kabi fe'llar bor. Bunday holatda ham ishlatilishi mumkin. Qachonki kishi qiynalib kelganda yoki qiynalib biror bir ish harakati bajarganda ishlatilishi mumkin, lekin hurtdan keyin doim o'ziga olmasini o'zi keladi. Tushib qoladigan holati mavjud emas. Shu sababli buyruqga bo'lganligi sababli yourself ni belgilaymiz. Myself esa xato. Hech zamonda İnsan o'ziga o'zi buyruq bermaydi, o'zini zararlab olmaydi. 8-chi savol. Reported speech. Thank you bilan gap berilgan. Reported speechda qoida bor. Thank you bilan berildimi? Thank'ni o'tgan zamonga o'zgartirgan holatda aytish kerak. Thank you, thank fe'lidan keyin hech qanaqa predlog kelmaydi. Shu sababli B variant ketadi. Said thank deb o'zgartirilmaydi, chunki yuqorida aytildi, thank'ni o'zi bilan yasaladi. Said to me thank bu ham xato. Bitta to'g'ri javob sizga qolyapti. John thanked me. John menga rahmat dedi. Xuddi shu tartibda thank you'ga o'xshagan gaplar o'zlashtirma gapga o'zgartirilganda xuddi shu tartibda o'zgartiriladi. Ya'ni thank you said John, rahmat senga dedi John tarzida gapni John menga rahmat dedi tarzida o'zgartirishimiz kerak. Bu 8-chi savolning javobi C edi. Keyingi savolga birgalikda qaraymiz. 9-chi savol. 9-chi savolda berilgan gapni so'roq gapga aylantirishimiz kerak ekan. Men sinfdoshimni ko'rdim bo'la. Hech zamonda inson o'ziga savol o'sha gapni so'roq gapga aylantirayotgani o'zbek tilida hech zamonda sinfdoshim meni ko'rdimi tarzida savol bermaymiz o'zimizga o'zimiz. Ya'ni men kimni ko'rdim deb so'roq gapga aylantirishimiz uchun xuddi mana shu ma'noni ifodalovchi so'roq gapni topishimiz kerak. So'roq gaplarda asosan qoida bor. So'roq olmasidan keyin ega kelmasa, so'roq olmas ega vazifasini bajaradi. Ya'ni A variantga qaraydigan bo'lsak, who saw me? Kim meni ko'rdi tarzida. Ya'ni yordamchi fe'l kelmagandan keyin, ega ham bo'lmagandan keyin so'roq olmasini o'zi ega vazifasiga keladi. Kim meni ko'rdi deb tarjima qilamiz. Keyingi holatda so'roq olmasidan keyin yordamchi fe'l kelib, ega ham kelsa, bunda so'roq olmas to'ldiruvchi vazifasini bajaradi. Ya'ni who did you saw bo'lsa, so xato ketib qolibman, shu yerda C bo'lish kerak edi. Who did you see bo'lganda to'g'riroq bo'lar, men xato yozibman. Bu yerda taqlilda asosan sen kimni ko'rding deb tarjima qilamiz. Bu tura tursin. C variantga qaraymiz. Who you saw degan shaklni o'zi mavjud emas. D variantda who saw you. Kim seni ko'rdi bo'ladi. Bu ham xato. B varianti to'g'ri deb belgilaymiz. Sababi sen kimni ko'rding deb savol berishimiz kerak. Men sinfdoshimni ko'rdim deganda. Shu sababli B ni to'g'ri qilib olamiz. C varianti grammatik jihatdan xato. D variantda kim seni ko'rdi bo'lib qolgan, kim meni ko'rdi bo'lib qolgan bu narsa savolga darak gapda savol, darak gapni so'roq gapga aylantirganimizda ma'noni buzib yuboradi. 10-chi savol. Men barmog'imni kesib oldim. Va men bu ishni qila olmayman bo'la. Demak, bog'lovchi qo'yishimiz kerak ekan. Bog'lovchilar tarjimadan chiqaramiz aslida. Men barmog'imni kesib oldim, chunki men ish qila olmayman bo'lib qolsa, A variantda xato bo'lib qoladi. Because of this degan natijada degani men barmog'imni kesib oldim shuning uchun yoki shuning natijasida men bu ishni qila olmayman bo'la. Asa chunki degan because ga teng chiqib ketadi birato'la. But qo'yayotgan bo'lsak lekin bo'lib qoladi. But ma'nomi zo'ra boy.
misol uchun qaraydigan bo'lsak, men barmog'imni kesib oldim, lekin bu ishni qilolmayman. Bu ma'noni buzib yuborgan sababli D variant xato chiqarib tashlaymiz. 11-savol. 11-savolda bilasiz, olmoslar tanlanishda otga qarashimiz kerak. Kar degan birlikdagi ot keltirilgan. Birlikdagi otlar bilan hech qachon Elotov ham, Fiu ham, Meni ham, Tumini ham ishlatilmaydi. Bu yerda yana xatolik yuzaga kelibdi. Mana A variant o'rnida o'zi any bo'lishi kerak edi, M ham qo'shilib many bo'lib ketib qoldi. Bu meni xatoim yana. Aslida too many a lot of fewlardan keyin ko'prik ot kelishini inobatga olib bular chiqarib tashlagan holatda mana many emas, masni yo'q deb tasavvur qilamiz. Any bo'ladi, any birlik ot bilan kelib istalgan bir degan ma'noni anglatadi. Men istagan mashinani sotib olaman deb tarjima qilamiz. Bunda A variant to'g'ri bo'ladi. Any javobini belgilaymiz. 12-savol. 12-savolda prof bilan iboralar kelgan asosan ga qaraganda ma'nosi ikki otni bir-biriga bog'laganda tu keladi, qolgani ishlatilmaydi. Tu ham, zen ham, zen ham xato. Prof ot, tu ot shaklida qurilma, ga qaraganda ni asl ko'raman deb tarjima qilinadi. 13-savolga birgalikda qaraymiz. Match off'dan keyin kelayotgan nisbiy almashib topishimiz kerak ekan. Bu yerda what degan nisbiy almashib qo'yamiz. Boisi sen bajargan narsaning ko'pi yaxshi deb tarjima qilamiz. Z kelmaydi bu holatda. Agar bu asosan Z kelishi gaplarni o'zida bo'lib turin, matchdan oldin ham qandaydir ega bilan fe'l kelib turin, off bo'lmagan taqdirda Z ishlatsak to'g'ri bo'lar, lekin bu holatda emas. Which kelishi bunaqa holatda bo'lmaydi, xato bo'lib chiqib ketadi, win ham xato, faqat vaqt qoladi. Sen bajargan narsaning ko'pi yaxshi deb tarjima qilamiz. 14-savolga qaraydigan bo'lsak, vaqti bariga qaraymiz. Infinitiv gerund mavzusi ekan. Demak, navga qaraymiz. To be sleeping degan variantni tanlaymiz. Ingliz tili grammatikasi, ya'ni infinitiv gerund mavzusiga doir qoidada appear, seem, pretend kabi so'zlar bilan asosan mana shunday vaqti iboralar ishlatilsa, infinitivni ham infinitivni asosan mana shu continuous shakli, o'tgan zamon shakllari tanlanishi mumkin. Ya'ni G'ofarov grammatikasida mukammal darajada berilgan, o'qib olishingizni maslahat beraman. Bu now vaqti iborasi bo'lganligi sababli to be sleeping bo'ladi. 15-savolga qaraydigan bo'lsak, 15-savolda a book and a copy book bo'lyapti. Bitta daftar, ikkita kitob bo'lyapti. Zero zero qurilmasida qoida bor. Birlik ot bilan ko'plik ot aralash kelayotgan bo'lsa, zero zeroga yaqin bo'lgan otga qarab fe'lning birlik yoki ko'plik shakli tanlanadi. Demak, ebook zeroga yaqin bo'lganligi sababli birlik shaklini tanlaymiz. Bu zeris bo'ladi. 15-savol to'g'ri javobi A variant. 16-savolda predloglarga doir savol bo'libdi. Before of degan qurilma bor. Ni yaxshi ko'rmoq, bu C variant bo'ladi. Qolgan mutlaqo xato. 17-savolda I think keldimi, o'ylaymanki deymi? Demak, qandaydir bir maslahat beraman. Shuning uchun modal fe'llari shu deb ishlatiladi. Qolgani mutlaqo xato. Men senga pul bera olaman deyapti. Demak, qanday bo'lishi mumkin? Taken berish. Free'dan keyin ot kelish kerak, chiqib ketadi. Haydi, baland degani, baland degan ma'noda gap ma'no buzib yuboradi. Haydi, juda degan, judadan keyin qandaydir so'z kelish kerak, sifatmi? Sifatga o'xshash so'z kelish kerak, freely qola. Men senga pulni jon deb bera olaman degan variant belgilaymiz 18-savolda. Shunday qilib, bugungi grammatika testimizda 18-tasi o'z nihoyasiga yetdi. Test ichidagi imloviy xatoliklar uchun uzr. Agar testimizdagi reading qismini tahlilini eshitmoqchi bo'lsangiz, videoga like bosing, 15 ta like yig'ilgandan keyingina videoning ushbu DTM darajasi 6-chi testimizning readingini tahlili kanalga joylanadi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yoniga obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat.